E bolakay, kimni kutyapsan? Adangni kutyapsanmi? Ha, adamni kutyapman. Bavariya yutadi deb o'ylagandim man, shon. Bolakay, adang hali kelmaydi. Yur, man seni adangga olib boraman. San gapiryapman. Menga qarang, mana что-то otasi boshqa edi. Bola o'g'risi emasmikan bu? E nima qilasan boshingni ortib? E bolam, adangni yo'qotib qo'ydingmi? Kimni kutyapsan? Adamni yo'qotib qo'ydim. Men adang qayerdaligini bilaman. Yur, adangni oldiga olib boraman. Ketdi. Toto, rosa kulinmanda. Gap qo'yib turgan, что-то man положение si g'alati bo'lyapti. Bola o'g'irlayotganga o'xshaydi. Haqiqatda bor, hozir unaqalar ko'payib ketganda, adasi boshqa edi. Bor, bor, to'xta. Ey! Hurmatli ota-onalar, Bizlarni ehtiyot qilinglar. Hisob.